Hammaga salom, do'stlar! Sizlar bilan men Groker. Videoda men ajoyib modni обзор do'stlar. Ha. Nimaga ajoyib mod deyapman? Chunki bu modni o'ynaganingizda sizga yoqib qoladi va bu ajoyib mod Deco Craft, do'stlar. Va mana shunday qilib bezatdim. Ovozini chiqarib bering, ota. Hop, mana do'stlar, birinchi modimiz World Edit. World Edit modi va keyin u mana bunaqa зажигалка modi, do'stlar. Oddiy зажигалка ga qiziqmaysizlar, to'g'rimi? Ammo lekin mana ko'ryapsizlarmi? Oddiy зажигалка yonib ana bo'lib ketadi-yu. Yonib boshqa joylarga o'tib ketsa, bu mana bunaqa do'stlar, sizlar o'zinglar yonmaysizlar. Bitta. Faqat qaranglar. Mana. Va mana uni turib, bunday qilamizda. Masalan, свет 0. Belgilar. Косая черта. Mat. Shu joyga. Dadam. Set. Окей. 0 qilamiz. Mana. Mana. Sizga kitob bu. Keyingi modimiz, do'stlar, esa keyingi modimiz, manimcha, keyingi modimiz pul mod. Pul. Buni hamma biladi, taniydi bu mod. Bu modni ham hamma taniydi, bu mod ham Maxis Durbe. Garaj qurganimda ham haligi bandit ko'rganda ham shu mod bilan foydalanganman. Hozir bir minut. Va mana u Xitoy eshigi yonidagi. Topdim. Men nima qilay? Nima, meni boshqa ishim yo'q? Ularning ko'ngliga qarashda. O'zi shundoq tashvishim chiqardi. Hali og'zimdan chiqmadi. Va endi FPS nechi? Kalamushga o'xshaydi. Oshaman. Bo'lmasa bizni ishimizga aralashib ketadilar. Uyni sotasiz. Dadam ko'nmaydilar. Ko'nadilar. Menga qarang. Siz nimaga yo'q bo'lishingiz kerak? O'zingizniki bo'lsa, Mana xohlaganingizni qilasiz. Kovboylarni eshigi. Salonda. Xullas, keyingi modimiz. Mana bunaqa kichrayuvchi mod. Bu mod. Bu Mike eshigi, mana bunaqa bitta, nima deydi, diamond 3ga 3 kavlaydi shunaqa. Nima bu, bilmadim. Xullas, bunaqa narsaga tushunmayman men. Meni kimda? Faqat men mana bunga tushunaman, do'stlar. Iron Chisel. Bu kichkina piksel blok qaziydi. Pikselcha bir piksel qaziydi. Nima deydi? Sindirishni bossanglar. Sizlar agar kompyuterda bo'lsanglar, chap tugmani bosasizlar. Urish ham chap tugma. Agar coin verstакka ochmoqchi bo'lsanglar, o'ng tugmani bosasizlar. Do'stlar, men kompyuterda o'ynayman. Lekin kompyuterda yaxshi tushunaman. Do'stlar. W tugmasi, inglizchada W tugmasi bor-ku, o'shanda yurasizlar. Chat yozish uchun Enterni bosasizlar va keyin yozasizlarda va keyin yana Enterni bossanglar, chatga jo'natiladi. Ana endi. Ha, qilamiz. Ana. New. Hop. Keyingi bo'lim. Mana uni o'tirishni bosganinglar katta bo'lib ketadi. Va keyin mana Craft Nima ko'ryapsizlar? Kompyuter moduni ham shu yerdan olaman, shunga qo'yaman. Va bu anaqa mod, bu versiyada yo'q narsalar, do'stlar. Netherite nima deysizlar? Mana Netherite blok qo'shilgan. Bu haqiqiy Netherite blok, soxta emas. Bu ham mod, do'stlar, mod. Buni Umar Blight yangi kanali bor, hacker bor-u. Hacker deb yozasiz. Hacker yangi videoda juda rasmlardan bosib hackerga bosasizlar, kirib ketasizlar, pastga tushsanglar Umar Blight keyin havolada turgan bo'ladi. Hozir o'rgataman. Shundan chiqib qolay, bilmayman, do'stlar. Modlar tugagan. Mana YouTube'ga kirib turib qidiruvga hacker deb yozamiz. Hacker. Хик. Hacker. Хекер. Qilamiz va mana chiqadi. Ustiga bosasizlar. Dunyoda milliontadan oshiq o'yin bor, lekin nega Minecraft? Stop. Siz Minecraftdan zerikmadingizmi? Ha, bugungi mavzu juda jiddiy bo'ladi. Bu videoda hech qanaqa kulgili narsalar bo'lmaydi. Rasmiga bosasizlar. Keyin qaranglar. Va mana hacker oldi, do'stlar. Yangi, yana yangi kanal ochdi. Aytgancha mana ularga aytganim kirasizlar va keyin mana Umar Blight uz deyapti. Bosasizlar va keyin o'sha chiqadi modlari. Hamma xayr, sizlar bilan men Xayr, hamma like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Xayr.